Assalamu alaikum. Ulug'bek, ukajon bilan tanishtiringizchi, mashinalarni. Qanaqa mashina bu? Bu mashinamiz K5 bo'ladi, ya'ni 2 litr motor, oddiy. Oddiy degani oddiy 4-inch paketni ustunadi. Hamma zapchastlari Polsha original stack bo'ldi. Metrum Italiyaski original zapchastlar. Mana o'zi ham injektorimiz W01. Ko'rib turishingiz mumkin. Hammasi original, miyamiz stack 2 go'faz. Italiyaski AT09, bu ham chempion motorimiz. Buni ham 2 xili bormi chiqarib ko'rsating. Ha. Xuddi shuni podelkasi ham bo'ladi. Shuni originali, lekin originali. Kimga qanaqa bo'lsa, shuni qarab qo'yib beramiz. Sifatga qarab, narxlarga qarab, sifatga qarab, kelishtirib, to'g'ri. Bitta u mashinamiz, boshqa mashinani ham qo'yamiz. Bunga filtr bitta qo'yilgani yaxshimi, ikkitami? Bunga adnalazi bitta qo'yilgani yaxshi. Sababi, monograzni yana bitta qo'ysiz bo'ladi. Bittasi so'lib qolsa, baribir bittasiga ashib beradi. Iloji bo'yicha, boricha bitta qo'yganingiz yaxshi, afzal bo'ladi. Chunki har 6000 ga yo'q, moyda-moygacha almashtirib turganingiz yaxshi. Afzalligi shu. Bitta qo'yganingiz yaxshi. Orqasini ko'rsating. Nechtalik qo'yapsiz propan? Propan 65 talik balon qo'yilyapti. Orqasidan ko'rinishi mumkin. Bu kiyalarda ichkarigacha bemalol 65 talik kirib ketadi. Ichkari 65 bo'lmi kamishga? Shuncha ham 65 talik qo'yiladi bunga. 65 talik. Ham orqasiga terma turibka. Qil chiqarmaslik uchun terma turibkalar bilan original bilan qo'yib beramiz. Ko'pchilik akalarimiz original deb chaqiradi-da. Alimin oddiy qo'yiladi. Biz esa terma turibka bilan qo'yamiz. Qanaqa mashina bo'lsa qatiq bo'lsa, propan bo'lsa terma turibka qo'yamiz orqasiga. Abzal. Atker bo'ladi. Atker original truski bo'ladi. O'sha ham originalni qo'yapti. Mana shu kranda farqi bor. Originalni qo'yapti. Chunki dadam doim sifat birinchi o'rinda bo'ladi. Sifat bo'yicha birinchi o'rinda bo'lgan uchun ham hozir ko'p mashinamiz. Ko'p mashinamiz metallostrovka qilib bo'ldi. Oldi ishlari, az ishlari qoldi. Bunga 4-inch pakalini qo'yilyapti. Qo'yilyapti. Original metal 4-inch pakalini. Keyingisi. Keyingi mashinamiz mashina bilan bo'ladi. Keyingi mashinamiz trekker mashinamiz bo'ladi. Trekker mashinamiz zapaskasi deyiladi bo'lsa, zapaskaga yoki undan katta qo'shib bo'ladi. 47 tali ketadi, 54 tali ketadi, eng kattasi 59 tali ketadi. Endi shuni klient qanaqa bo'lsa shunga qarab qo'yib beramiz. Oldi qismi. Zapchas hali kelgan yo'q, oldi qismi. Ya'ni maronga qo'yilyapti hozir. 47 tali ko'p o'tmaydi. Bu kobutka? Bu bayada kobutka da kobutka. Bunda 65 tane. Bu yan trapan koyuyor. Bu kobutka yan trapan koyuyor. Ne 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 kesin? Bu kobutka trapan 65 tane. 4. pakini hemen asa arginal full zapçaslarla koyuyor yaptı. Zapçaslar her dönemde. Zapçaslarımız her dönemde. Stafikte abruzlayası arginal full zapçaslarla koyuyor. Injektorimiz har doimgidek W01 har tashda shtrik kodlari bor, ko'rib turishingiz mumkin. Hammasi original, reduktorimiz ham original, miyamiz ham hammasi original, filtrlari, obligatorni adnaz filtrlari bilan ishlar jarayonini boshlamoqdamiz shu mashinamizga. Kimga anaqa sifatli xizmatlar bo'lsa, bemalol bizni pastaymizga aloqa chiqasizlar. Metan stanovka bo'ladimi, propan stanovka bo'ladimi, kiya bo'ladimi, malin bo'ladimi. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar, xizmat xonani tashrif buyurishingiz mumkin. Sifat bizda birinchi o'rinda har doim, ikkinchi o'rinda tezlik. Eslatib o'tamiz, tanlovda desin, sifatli insonlar va baribir sifatli stanovka klient ham ko'p bo'ladi. Bu yoqqa qarab bo'sh bo'lib turmaydi-da. Shuni ham bilib olishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar. Rahmat.